na uni ko'rmadim, na buni haligi didio gaplardan eshityapman. Lekin aytmoqchiman. Mana bu menga gapirgan mullakamiz farishtakamiz deymizmi, bilmadim endi. Juda bir farishta bo'lsa kerak, endi qudsiy hadislarga ham osiladigan. Mani savolim shunday, men murojaat qilaman diniy qo'mitaga ham. Ya'ni sizlar ham guvoh bo'linglar, Alloh guvohida, shohidida. Guvoh bo'linglarki, fatva chiqardi degan gap qo'shgan montaj qilishim. Mayli, montajda har ablah qilaveradi. Menga har qancha shaxsiy adovating bo'lsa, men tushunaman. Lekin fatva chiqardi. Qudsiy hadis o'qimoq fatva mi chiqarmoq? Men buni ertaga diniy qo'mitaga ham murojaat qilmoqchiman. Birinchidan nima? O'qish manmi qilingan? Yo san'atkor ilmi yo'q deb o'ylaysizlarmi? Men balki sizlardan ilm olmagandirman, chunki diniy tarixni biladigan kam bor, kam. Qur'onni o'rganib qo'yib, uni o'rganib qo'yib, endi fatva nima degani o'zi? Men fatvani bir boshqacha narsa deb o'ylardim. Agar biz hadis o'qishimiz fatva bo'ladigan bo'lsa, mutlaqo menga o'sha joylarni tushuntirib, diniy qo'mitamiz boshchiligida menga bu narsani javobini berishlarini talab qilaman va kerak emas, agar berolmaydigan bo'lsa, unda kerakli joylarga murojaat qilamiz. Kerak bo'lsa, o'sha chet eldagi diniy qo'mitalarga ham chiqiladi o'sha kitob bilan. Agar shu kitobda noto'g'ri yozilgan bo'lsa, o'sha kitobni chiqargan o'sha Moskvadagi diniy qo'mita bu yerga anaqa qiladi. Biz ham sudga beramiz, ham agar javob bera olmasa, mutlaqo javob berishlaringizni iltimos qilaman, talab qilaman. Diniy qo'mita ham nimaga indamay o'tiribdi? Endi to'g'ri tushunaman. Sizlar biz ustimizdan kulyapti deyapsizlar, biz sizlarni ustlaringda kulmayapmiz. Sizlar zaif bo'lib qoldilar. O'rtoq ilm odamlari. Nima uchun sizlarga bo'lgan ishonch susaydi xalqda? Chunki ko'p narsa sizlardan chiqyapti. Hammani birdek demayman. Yaxshilaringiz ham bor, lekin yomonlaringiz ham juda ham oshib ketyapsizlarda. Nafs balosi, nikohda ham o'zlar davlat narxida 50 ming so'm, 100 ming so'm, sizlar 750 ming deysizlar. Borda mana bor. Shahidlarimiz bor, buni haligi guvohlarimiz. Misol kelib kelasizlar ufkufni palon pulga. Endi himmat berganini beradi, bermasa aytib deb olasizlar. Ilm tijorat bo'lib qoldi-ku. Nima uchun xalq sizlarga murojaat qilmay bizaga murojaat qilyapti? Shu kungacha. Chunki sizlar tekinga na Qur'on bir tarqatmaysizlar. Na bir tekinga bir narsa bermaysizlar. Sizlar iloji bo'lsa xalqdan olish paydasizlar. Mumkin shundan bo'lyapti. Lekin men eng talab qiladiganim diniy savollarni davom ettiramiz xudo xolasa. Chunki men olgan ilmimni mutlaqo sizlar bilan bo'lishib paydaman. Lekin ilm o'rganmasin degan joy hech qatta yo'q. Masalan, deylik o'sha hadislarni o'qimasin yo Qur'ondan o'qimasin degan hech qayerda yo'q. Nima bo'pti? Men boshimga ro'mol o'ranmagan bo'lsam, qayerdan bilasan meni qalbimda nima bor? Tushunyapsizlarmi? Men o'shaning uchun aytayotganim hamma yo'lda mana bunaqa bilan nechta akasi dadasi uchun o'ranib ko'chaga chiqib mana bunaqa yechib tashlaganlar bor. Shuni xohlayapsizlar. Endi men sizlarga aytmoqchi bo'lganim, hech kimni aybdor qilmoqchi emasman, lekin buni shirma qilishdan to'xtatish kerak. Biz o'zbek xalqiga yarashmaydi. Birinchidan, ikkinchidan o'zbek xalqimiz ancha-muncha ko'zlari ochiq bo'lib qolgan. Ilm o'rganish ishtiyoqi nihoyatda baland. Mana hozir men Telegramimizga qo'yaman yozgan anaqalarini. Endi biz bismillohni boshladik, alif beni boshlashgan, boshqa qilgan. Men Qur'on kitob yodlamoqchi edim deb juda anaqa qilyapti. Nima uchun bo'lmasam sizlar davom ettirmayapsizlar? Tekinga sponsorlar bor. O'zini mushkula oson bo'lish uchun ham beradi. Nima uchun shu kungacha qilmadilar? Nima uchun endi fatva chiqardi deyapsizlar? Men faqat bir narsani talab qilaman. Menga bitta narsa deb qoldi. Hadisi qudsiyni nechtasini o'tsam boshlamasdan endi jahannam turgan bo'lsa, kechirasizlar. Sizlardan boshlanadigan bo'lsa jahannam, men nima qilay? Buni Allohgami isyon qilyapsizlar yo mengami? Yo menmi qilingan o'qilish? Qatta fatva berib biz. O'sha joyini men bizni diniy qo'mitadan ham talab qilaman. Nima qilib o'tirdi bu diniy qo'mita ishini qilmasa? Kim u gapirgan odam? Ilmi qay darajada uni? U nima qilib bu diniy qo'mitada ishlayapti? Masjidlarda ishlagan ekan. Qay darajada uni ilmiki fatvani farqiga bormasa? Fatva nima o'zi? Tushuntirib bera olasizmi? Fatva boshqa narsa. O'sha qudsiy hadisni o'qib bering deyishdi, iltimos qilishdi, o'qib berdik. Odamlar Allohni to'g'ri tanisa, sizlarga o'sha Suriyaga ketgan. Sizlarni ayblaring bilan ketdi. Shu kungacha nimaga ishlamadilaring? Shu kungacha o'zlaring ag'da fitna, bag'da fitna chiqardilaring. Menimcha bismilloh sizlardan boshlanish kerak. Bismilloh sizlardan boshlanish kerak qaryatga. Shundagina xalqimiz balkim to'g'ri joyga murojaat qiladi. Va bizning oldimizga kelgan shikoyatlarni biz tag'in
o'sha diniy qo'mitaga jo'natdik, bilmadim nima deb anaqa qildi, bizda ham ancha-muncha qog'ozlar bor. Kim onasini nima deb haqorat qilgan, kimi sinisiga tegajog'lik qilgan, kimi o'g'il bola jiyaniga tegajog'lik qilgan, hamma mullalarda hamma narsa turibdi mana hozir endi. Kerakmi sizlarga shu mana endi chiqadi. Mana aytmoqchi bo'lganim, agar menga fatva nima ekanligini tushuntirib bermasalaring, agar qudsiy hadis o'qimoq fatva bo'ladigan bo'lsa, agar shuni men fatva bergan bo'lsam, men mikrofonimni sizlarga beraman-da, sizlar ashula aytinglar. Lekin men aytmoqchiman, diniy tarix zaif bizda. Endi mana universitetlarda o'qilyapti, diniy tarixni bilmoq mutlaqo kerak. Diniy tarixni bilmoq juda ham shart. Xalq shuni bilish kerak. Bid'at deysizlar, boshqa deysizlar, qo'rqituv yo'li bilan olasizlar. Odamlarda vaqt yo'q. Sizlarga ishinglarni taqillatib, sizlarni endi to'g'ri, sizlar o'zlaringa ag'ini ishingizni bilsa, bag'dan fatva chiqarib olasizlar. Sizlar agar fatva nima ekanligini bilmasalaring, men sizlarga tushuntirib beraman. Lekin men sizlardan talab qilaman fatva nima ekanligini. Mutlaqo va mutlaqo menga javob berishlaringni talab qilaman va javob bermasalaring, men kerakli joyga murojaat qilib, sizlar bilan boshqacha gaplashaman. Sog' bo'lib, salomat bo'linglar. Ana endi diniy o'yinlarimiz keyin davom etadi. Xudo xolasa Allohning izniyla bilgan ilmim bilan davom etamiz. Lekin biz mana har kungi o'sha onlayn bilet o'yinlarimiz davom etaveradi. Sizlarni qalblaringdan nima deydi? Allohga bo'lgan muhabbat tushmasin, ilmga bo'lgan ishtiyoq sovunmasin. Men sizlarga aytmoqchi bo'lganim, mana shunaqa bitta ikkita ipresqa chiqadi. Masalan, deylik, bittasiga fohisha desang, fohisha odam o'ziga oladi. Bayg'adagi odam nima deyapti? Kim deyapti? Deydi. Tushunyapsizmi? Shu gap egasini topgandan xursandmiz va shu egasini mutlaqo diniy qomatda topsin va o'sha gapiga javob beradigan qilib talab qilsin va kerak bo'lsa o'sha pagonlarini olsin, nima unvon olgan bo'lsa. Demak, ilmi yetarsiz. Fatva nima ekanligini bilmagan domila agar hadis o'qiganga fatva beryapti desa, demak yetarsiz. Nima qilib diniy qomatda olib o'tiribsizlar bularni? Biz kimlarga murojaat qilyapmiz? Shuni bilim darajasi bizda. Sizlar nima qilib o'tiribsizlar diniy qomatda? Nimaga buni darrov o'rtada turib hal qilmaysizlar? Xalqimiz ilm o'rgangisi kelsa, misol, biz kitobdan ko'p qilyapmiz. To'g'ri, ming afsus, o'zbek tilida bu adabiyotlar yo'q, turk tilida, rus tilida topyapmiz. Rus tilida juda ham ko'p olg'a ketgan bu masalada Rossiya din masalasida. Nega ular islomofobiya yo'q ularda? Nima uchun dinga qo'rqinib yo'q? Biz qo'rqamiz faqat. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, xalq o'qisa, ko'zi ochilsa, bularni kelovi kamayib qoladi. Mumkin shunday yotib qani ko'ramiz. Menga nima deb javob berishadi? Men ertaga Xudo xolasa borib murojaat qilaman. Nima javob bo'lganini mutlaqo sizlarga aytamiz Xudo xolasa.